Yolg'on kerakmidi? Avval shunday edi o'zi baholari. Yo'q, avvallari bunday emas edi bahosi. Noyabr oyida aksiya kiritgan edik 2 kun. Bu aksiyamizda ulgurib qolmaganlar uchun yana aksiya kiritdik 2 kun. 12 13 dekabr kunlari 2 kun barcha mahsulotlarimiz chegirma narxlarda kelib bemalol ulgurib qolishlaringiz mumkin. Bizani faqat ishonch do'konimizda. Endi sovuq uyda yotib, televizorni ko'rib, videolarni, kommentariyalarni yozib, sizlar uchun televizorlarimizni arzon narxda. Ava, televizorlarimiz ham maxsus arzonlashtirilgan narxlarda. 32lik televizorlarimiz 950 ming so'mdan boshlanadi. Ayollarimizni og'irini yengil qiladigan kir mashinalar ne dedi, bularni ham bir baholarini eshitaylik. Qani, Sarvinoz, bular bilan ham bir tanishtirib bering. Kir mashinalarimiz, ag'a, 990 ming so'mdan boshlanadi 7 kiloliklari. Bemalol kelib, xohlasalar наличие, xohlasalar muddatli to'lov bir pasport evaziga xarid etib ketishlari mumkin. Kelasizlar, bu faqat o'zlarimizni Yangiariq tumanida ishonchda bo'ladi, ishonch magazinida. Ayollarimizni eng ko'p foydalanadigan narsasi bu gaz plitalarimizda hozir bahosi bilan tanishtirib o'tamiz. Bularni bahosi bilan ham bir tanishtirib bering, qani. Gaz plitalarimiz ham maxsus chegirma narxlarda 2 million 900 ming so'm sotilib turgan gaz plitalarimiz 1 million 980 ming so'mga tushib turibdi. Sarvinoz, bu холодильник laring ham qani, aksiya bahosina tushdi, nechuk bo'lib turibdi endi baholari aksiyasida? Холодильник larimiz ham 12-13 dekabr kunlari yana maxsus chegirma narxlarda 4 million 600 ming so'm sotilib turgan холодильник larimiz 2 million 760 ming so'mga tushib Oho, turibdi unda hozir. ko'p ajoyib tushibdi-ku bu narxi, yarmidan ham. Endi bu safar ayollarimizni o'ylagan holda tilla buyumlari aksiya kiritilibdi. Qani, aksiyalar bilan, Sarvinoz, oltin buyumlar bilan bir tanishtirib bering. 10 dekabrdan 14 dekabrgacha xohlagan turdagi tilla taqinchoqlaringizni 15 foizlik chegirmada muddatli to'lova yo bo'lmasa наличие savdoga xarid. 1 dekabrdan 31 dekabrga ishonch magazinimizda aksiyani zo'ri: har 5 millionlik narsa xarid qilasiz, ikki xonali uy yo bo'lmasa Onix avtomobili yutib olishingiz ham mumkin ekan.